بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مسلم أيها الله سبحانه وتعالى سادن روز بسن أكلارم أما أكلارم مسلم عمر دلار بنيش تينلار سيدا أنا إنجز بور أبا إنجز بور سنجل إنجز بور قزلار إنجز بور أويلة إنجز بور أما إنجز بور دورم أنا شلار دي يتكسر قوين بعض بر أيها ده tobida qiyomatda zinokor deb yoziladi. Lekin u ayollar zino qilmagan, namoz o'qigan, hijob kiygan, Alloh uchun qaysi bir amalni qilgan bo'lsa, Alloh uchun qilgan, roza tutgan, yaxshilik qilgan, umra hajga kelgan, subhanalloh. Lekin qiyomatda har bitta musulmon kitobini ochadi, o'sha kitobda yozilgan bo'ladi, nima amal qilgan bo'lsak va ayollarning kitobida ana shuni yozilgan bo'ladiki, sen zinokorsan deb ular o'qib subhanalloh qanaqa holatga tushib qoladi u kunda. Qaysi amalingiz uchun siz zinokor qilgan bo'lasiz, lekin siz zino qilmagansiz. Rasulullohimiz sollallohu alayhi va sallam ayollarni ko'chaga chiqishda atir sochib, misk sochib qaytarganlar. Soching, atiram, miskam bo'ladi ayollarga. Faqat uyning ichida. To'yga borasiz, faqat ayollarning yonida. Lekin bizni eng katta xato qiladigan amallari ayollarda siz atirni sochasiz, ko'chaga chiqib ketasiz. Yoki hozir Makkaga kelsangiz, Madinaga kelsangiz, yo farqi yo'q, qayerdan sotib olsangiz qog'ozi bo'ladi. Biron narsani sotib olmoqchi bo'lsangiz, xarid qilaman desangiz e'tibor bo'ling. Mana shuni shunday sochasiz, mana. Shunday hidlang. Ma'qul keldimi? Xarid qiling. Lekin o'zingizga sochmang. Hidlab olasiz, o'zingizga sochasiz, yurasiz ko'chada. Ana shuni orqasidan sizga zinokor deb yoziladi. Va Rasulullohimiz ana shunday qaytarganlar. Ba'zi bir tijoratchilar tushunmaydi. Keling xojona, xojona deb qo'llaringizni bunday qilib sochadi, lekin siz qo'ymang. Yo ba'zi bir ayollar o'zlariga qo'llariga sochib, hamma joylarga surkab oladi. Ana shu amalingiz uchun sizga zinokor deb yoziladi. Bu amalni qilmanglar. Alloh subhanahu va taolo sizdan rozi bo'lsin. Misk olsangiz ham e'tibor bo'ling. O'zingizga surkamang. Ma'qul keldimi? Uzoqroqdan hidlang va o'zingizga surkamang. Ko'p ayollar mana shunday xatoga yo'l qo'yadi. Biz sizni qaytarganimiz yo'q. Misk surkamang deb surkaylar. Faqat o'zingizni oilangiz yonida va ayollar yonida. Siz o'zingizga surkaysiz, nomahram erkaklar hidlaydi. Undan shahvati qo'zg'aydi. Alloh subhanahu va taolo sizdan rozi bo'lsin. Ya robbil alamin. Musulmon birodarim, onangizga ayting, singlingizga ayting, qizingizga tushuntiring. Mana shu amallardan uzoq bo'lsin. Alloh taolo hammamizni hisob top qiladi. Alloh taolaga ko'proq tavba qilinglar. Va Rasulullohimiz sollallohu alayhi va sallam har kun 100 martalab Robbana azojaga tavba qilganlar va Alloh albatta g'ofurur rohim. Alloh g'ofurur rohim deb Alloh gunohlarni kechirar ekan deb siz yana misklarni sochib ko'chalarda yurmanglar. Alloh subhanahu taolo sizdan rozi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.